أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، محترم أهل إسلام أهل إيمان، عزيز مؤمن مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش geldiler. الله كهم بوسن يرتكن رب مزج شكران لر مز بوسن نصيب بگن 1446 هجري يلنه من بگن 17 ربيع اول اول كلر الله تبارك وتعالى حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم نين تولد تابكن ايلرنه برچه مؤمنلرگه بطن عالمدگه مؤمن مسلمانلرگه مبارک قسن یورتمزگه مبارک قسن اوتگن جمعه کچسه جده قلتس بر حالتلر بولده اولگه جمعه کچسه شنبهگه اوتر کچسه ده جده بر آغر حالت بولده بطن عالم سیزده مه سیزمده مه برادرلر کتت دولتلر بربرگه یدراوی تهدید قلی اپده علی آتبو ایتاره ده تیانه شمال اچرسه ایچکین آسمان دکور برادرلر او یدراوی بومبلر سیزگه بزگه جده قطق تاثر کلاله ایه داملی نمیده یبسیز او ازاده ایش نرزه قمیدن ده یا الله تبارک و تعالی یر یزدگه برچه مخلوقلرنه موجوداتلرنه برچه حالتلرنه متناسب قیب یردکن بر برگه باغلب یردکن بر جایده بولدگن شکل البته اکینچی بر جایگه تأثیر ایتده یه قرقمین تشلمیده بلر بر برنه قرقتده قرقتیتگنمز یک بلر بو اشنی قیگن هراسیما و نگسکی دیگن جایلرگه بومبه تشگن میلیون لگن آدملرنه اولدرگن برادرلر بو گپلرنه گپرشمز یخشیم رسول الله صلی اللہ علیه وسلم نین تولگن آیلره یخشیم مومن مسلمان جناب رسول الله صلی اللہ علیه وسلم که صلواتلر ایتب درده من اشون ارسلر بلا آفتلردن سخلب دررکن آیت ده ایتکن که شو مزمونلرن ای پیغمبر سیز مومنلرنه مسلمانلرنه ایچی ده ایکن سیز استینگزگه بلا یبرمیمز دیگن سیز مومنلرنه ایچی ده ایکن سیز اولرگه بلا یبرمیمز دیگن ایچی ده ایکن سیز حدیس‌لرده ایتالیپت که کیم منگه صلوات ایتسه من اونگه روحم بلن جواب قایترمن دیپتیلر گپلر نگرن رسول الله صلی الله علیه و سلم که صلوات ایتکن سلام ایتکن کشیگه جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم روح‌لر بلن جواب ایترکلر اوش جای دا حاضر بولرکلر یعنی مؤمن مسلمان اللهم صلی و سلم و بارک علیه شنگو خشنگن صلوات‌لرن ایتب بزگه، سیزگه، بطنگه، ایلگه، یورتگه بطن آلمگه تیشتیکنی تلگم بولده ای اللهم حضرت رسول الله دیگ اولوغ پیغمبرمزنی حرمتلردن یورتمزی بلای آفاتلردن اسرگین پیغمبرمزنی حرمتلردن بطن آلمدگی مومن مسلمان پناهینده اسرگین بو وطنمزدگی تیشتیک خاطر جمعیک بردوان بوسن نعمتلری زیاده بوسن بندن یب ایشب فقط اوزگه شکر کلتریب یششنه اللهم برچمزگه نصیب ایتسن ثانیان حضرت پیغمبرمزگه رسول الله صلی اللہ علیه وسلم گه درود و صلوات و سلام لرمز باسن محترم عزیزلر بگونگه موضوع جدیم بر ازگو جدیم بر گزل جدیم بر متأثر موضوع لردن بیتسه پیغمبرمز علیه صلات و سلام نه موجزلره حق دگه بارده تلپانده توکه قامزه در را رزویتگه گت قده قوت لندرده ده اینده توکنه ماشنلرنی هم رزویتگه گت که یپمز اینده منه بیزین قوی یپمز خلاص بوش قاب تکه ترمیده هر نرسه که آزوقه کرک هر نرسه که اینیرگه کرک اینده بیت سوال
İmonga qatdan oladi oziqani. U ham mavjud narsa-ku. Qanaqa uni oziqlantiradi? Uni ham sal qarab turish kerak-ku, parvarish qilib turish kerak-ku. Birodarlar, iymonni oziqasini Qur'oni Karim berar ekan. İmonni oziqasini Hazrat Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zikrlari, u kishini eslashlik bilan iymonlarimizga quvvatlar olar ekanmiz. Aslida-ku payg'ambarlarga berilgan iymon bilan oddiy mu'minga berilgan iymon barobardir. Ahli sunna va jamoaning e'tiqodida shundoq. Endi ularning iymoni boshqacha, unaqa emas. Alloh taboraka va taolo hazrat payg'ambarlarimizga bergan iymondan siz u bizga ham bergan. Lekin ba'zilarimizning iymonlarimiz susayib qolar ekan. Ba'zilarimizning iymonimiz zaiflashib qolar ekan. Birodarlar, mana shuning uchun janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalaridan mana shu mavzulardan bir o'qiylik. Allohim iymonlarimizni quvvatlab qo'ysin, zinatlab qo'ysin. İlahiy Alloh taboraka va taolo Hazrat janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shafoatlaridan barchamizga nasib bo'lsin. Muhtaram jamoat, Mavlud oyi munosabati bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning siyratlari haqidagi suhbatlarni davom ettiramiz. Tarixdan ma'lumki, Alloh taboraka va taolo odamlarga payg'ambarlar yubarsa, odatda payg'ambarlar atrofidagilar uni isbotlab berish va mo'jiza ko'rsatishni talab qilar edilar. Payg'ambarlarda ko'rilgan, ko'ringan xoriqi odatni, odatdan tashqari ishni mo'jiza deydi. Odatdan tashqari ish ma'lumingizki, Alloh taboraka va taolo bu dunyoni sababiyat dunyosi qilgan. Hamma narsa bir narsani sababi bilan, o'zidan o'zi bo'lmaydi. Masalan, tomdan tushish uchun narvon qo'yib tushatdi endi uni. Tomdan sakrasangiz oyog'ingiz singan, etingiz qashqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan. Ana shu tomdan narvonsiz tushib qolishini otini sababsiz tushish deydi. Bu holat payg'ambarlarda ko'rilsa mo'jiza deb atalar ekan. Agar mu'minlarning ulamosida ko'rilsa xoriqa odat, mu'minlarning olimlarida ko'rilsa uni karomat der ekan. Oddiy mu'minlarda ko'rinsa ma'unat der ekan. Ma'unat degani Allohning yordami degani. Oddiy mu'min, oddiy mu'minning karomati bo'ladi, oddiy mu'minning ma'unati bo'ladi. Alloh taboraka va taolo mu'minning qalbiga, mu'minning tiliga, mu'minning ko'zlariga, nigohlariga hadislarda aytadi. Bandam meni farmonimni bajarib men qaytargan qaytaruvlardan qaytib menga yaqin bo'ladi. Men uni do'stiga aylanaman. Endi bandam meni ko'zlarim bilan ko'radi. Endi bandam meni quloqlarim bilan eshitadi. Endi bandam meni qalbim bilan ko'radi. Oddiy mu'minda shunaqa holat paydo bo'lib qolar ekan. Deb qaraganda har qandoq insonni, har qandoq jonzotni ich-ichigacha biladigan xususiyat berib qo'yar ekan. Shuni otini ma'unat deydi. Hadislardan ittaqu min firosatil mu'mini. Keyingi hadisda ittaqu min firosatil mu'mini fa innahu yanzuru min nazratillahi. Shunga o'xshash. Mu'minni farosatidan qo'rqinglar. Farosati, farosat degani bir narsaga tez baho berishni otini farosat deydi. Farosat degani bir narsaga tez aniq qilib baho berib qo'yishni otini farosat deydi. Al firosatu nisbil viloyatu deydi ulamolar. Odamga berilgan farosat yarim valilik deydi. Bir odamda agar farosat bo'lsa, u hisoblang u yarim avliyo. Hazreti Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mu'minni farosatidan qo'rqinglar chunki u Allohning nazari bilan qaraydi. Oddiy mu'minni oldida bir noto'g'ri ish qilinsa, ahmoq ekansan.
mol ekansan deb qolsa odam o'sha ahmoq bo'lib molga o'tib qolar ekan. Yaxshi ish qilinsa mo'minning oldida voy baraka topgur, yaxshi odam ekansan deb qolsa yaxshilarning qatoriga o'tib qolar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shuni aytibdilar. Mo'minning farosatidan qo'rqinglar. Muhtaram azizlar, payg'ambarlarimiz kelsa odamlar darrov ularga iymon keltirib ketgani yo'q. Payg'ambarlarni payg'ambar ekaniga hujjat talab qildi. Qani dedi, siz payg'ambar bo'lsangiz hujjatingiz qani dedi. Shunda Alloh taborak va taolo payg'ambarlarga hujjat qilib mo'jizani berdi. Mo'jiza degani aqlni lol qolishini aytadi. Uni ko'rgan odam aqli lol qoladi. Aytmoqchi, payg'ambarlarda ko'rilsa xoriqo odat mo'jiza deyiladi dedik. Olim ulamolarda xoriqo odat ko'rinsa karomat deb aytadi dedik. Oddiy mu'minlarda xoriqo odat ko'rinsa ma'unat deb aytadi dedik. Kofirlarda ko'rinsa-chi? Shuyog'i ham bor. Hazrat Bahovatdin Naqshband pirlarimizga kelib, qalandarlar aytayotgan emish. Yo ustoz, bu mug'ollar uchyapti dedi. Mug'on degani Hindistondagi yog'lar. Yog'lar muayyan zikr bilan, muayyan mashq bilan havoda muallaq turishni mashq qilar ekan. Buni ko'rib qolib qalandarlar Hazrat ustozga hayratda aytishyapti. Ey ustoz, uchyapti bular. Desa Hazrat Bahovatdin Naqshband pirlarimiz, pasha ham uchadi dedilar. Birodarlar, pashshani uchishidan odamni uchishi aqlga yaqin narsa. Uni nima deydi unda? Kofirda ko'rinsa aytadilar, agar kofir uchsa havoga ko'ngil berma aningdek xud namoga. Agar kofir osmonga chiqib bulutni ustida chiqib ot o'ynatib tursa unga ishonib ketmagin, unga inanib ketmagin mu'min. Ahras der ekan uni otini. Ahras. Endi bir hodisa endi. Shu kofir shu ish qila olar ekan. Ko'rsatyotibdi-ku har xil fokuslarni, har xil ishlarni. Shuni birodarlar, odamni aqli shoshmasin ekan. Xullas, payg'ambarlarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning barchalarga mo'jiza berilgan ekan. Mo'jizani sababi u zotlar Allohdan kelganliklarini dalili ekan va ularga u dalilni ko'rsatish vojib ekan. Esinglarda tursin. Payg'ambarlarni mo'jizasini ko'rsatish, payg'ambarlarni payg'ambar ekanlarini e'lon qilish vojib. Ular xohlamasa ham e'lon qilish kerak, men Allohning payg'ambariman deyish kerak. O'zlari xohlamasa ham. Avliyolarniki teskarisi. Avliyolar o'zlarini vali ekanlarini berkitishlari vojib. O'z payg'ambarlarining haqligini tasdiqlash, inkor qiluvchilarni ojiz qoldirish, mu'minlarning iymonini mustahkamlash uchun payg'ambarlarga turli mo'jizalarni Alloh taboraka va taolo bergan. Mana payg'ambarlarga nima uchun mo'jizalar beriladi? Bu borada Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda shunday deb aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب. Biz o'z payg'ambarlarimizni mo'jizalar bilan yubordik va ular bilan birga kitoblarni nozil etdik. Biz payg'ambarlarni mo'jizalar bilan yubordik va biz ularga kitoblarni nozil etdik. Birodarlar, payg'ambarlarimizdagi mo'jizalar, u zotlarga nozil etgan kitoblar qiyomatgacha mo'jiza ekanligini, qiyomatgacha ulug'vor ekanligini saqlab qoladi. Hatto Injil ham, Tavrot ham. Bir hukm bor. Nasroniyning Injilini, yahudiyning Tavrotini qo'lga tushib qolsa nima qiladi? Desa
Nima axlatga tashlab yuboradimi uni? Yo'q birodarlar. Uni avaylab, asrab, ko'mib qo'yadi yoki yoqib yuboradi. Illo xorlamaydi. Domla nima deyapsiz u nasroniylarni, yahudiylarni kitobi birodarlar? To'g'ri, ahli sunna val jamoaning e'tiqodiga ko'ra u kitoblar nasroniy yoki yahudiylar e'tiqod qiladigan muqaddas kitoblar, lekin uni ichida payg'ambarlarimizga nozil bo'lgan so'zlar ham bor. Qaysi birini tasdiqlaysiz, qaysi birini inkor etasiz? Hazrat Mavlono Rumiy aytadilar: İsa alayhissalom nasroniylarniki, Musa alayhissalom yahudiylarniki degan odam Hazrat Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin yollardan, dinlerden çıkıp getirdi deydi. Acilat yaptı da bu adam. İsa ularniki, Musa ularniki kili yaptı. Eğer adetten taşkari iş peygamberlerden başka ahli takva ve salih adamlardan sadır bolsa bunu adını keramet buladı. Avliyolarning karomatlari payg'ambarlarning rostgo'y ekanlarining belgisi va tasdig'idir. Avliyolarni avliyo ekanligi, payg'ambarlarni payg'ambar ekanligiga mo'jizalari yoki karomatlari tasdig'idir. Demak, islom olamida hozirgacha yetishib chiqqan minglab avliyolarning karomatlari payg'ambarimiz alayhi salatu va salomning mo'jizalari hisoblanadi. Bütün olimlarni ko'rsatayotgan karomatlarni o'zi payg'ambarimizning mo'jizalari hisoblanadi. O'sha avliyolar, o'sha olim ulamolar payg'ambarimiz yo'llardan yurib shu ishga erishdi. Shunaqa maqomga yetishdi. Mana shu katta ustozlar aytishardi: "Ustoz, avliyolar qanaqa bo'ladi? Jaq qiziqar ekanmizda. Avliyo degani bir oppoq bir farishtaga o'xshagan nurlik bir İnsan bo'lsa kerak, qanaqa bo'lar ekan deb bir qiziqardik." Hazrat ustozlar aytishadi, alayhi rahmalar: "Ey bolam, avliyo degani Allohning farmonini bajargan, qaytariqdan qaytgan odam o'sha avliyo." deb javob berishgan. Hayotni ko'ring, dunyoni ko'ring. Allohning farmonini qanchasini bajaryapsiz? Bajaryapmiz. Qancha qaytariqdan qaytyapmiz? Alloh taborak va taoloni to'liq farmonini bajargan, Alloh taborak va taoloni to'liq qaytariqlardan qaytgan inson avliyo ekan. Alloh taborak va taolo har bir payg'ambarlarga o'z zamonasi va qavmiga mos mo'jizalarni bergan. Misol uchun sehrgarlik avj olgan bir zamonda yuborilgan Musa alayhissalotu vasalom o'z qavmini sehridan bir necha marotaba ustun turuvchi mo'jizalar bergan. Bu haqida Alloh taborak va taolo shundoq deydi, oyatni ma'nosini o'qiyman. Alloh aytadi: "Uni, ey Musa, hassani yerga tashlagin, ey Musa." Bas Musa u hassani yerga tashlagan edilar, birdaniga u harakatlanuvchi jonlik ilon bo'lib qoldi. Hazrat Musa alayhisalotu vasallam hassalarini tashlagan edilar, u ajdahoga aylandi, ilonga aylandi. Alloh taborak va taolo aytdi: "Uni ol, qo'rqmagin, biz uni avvalgi holiga qaytaramiz. Qo'lingni qo'ltig'ingga tiqqin, u hech qanday yomonliksiz oppoq bo'lib chiqur." Bu yana bir boshqa mo'jizalardir. Biz senga katta mo'jizalarimizni ko'rsatish uchun shunday qildik. Surai Taho 19-23 oyatlari. Darhaqiqat, Musa alayhissalotu vasallam ushbu mo'jizalarni ko'rsatgan paytlarda atrofdagi sehrgarlar lol qolib, ko'rgan narsalari sehr emasligi va oddiy odamlar qo'lidan kelmasligini anglab, Musa alayhissalotu vasallamni payg'ambar ekanligiga iymon keltirishdi. Firavun alayhi lana
har yili sehrgarlarni konkursini o'tkazar ekan. O'sha yili sehrda yutib chiqqan sehrgar Firavunni sehrgari hisoblanib, unga tillolar, kumushlar berilar ekan. Xullas o'sha musobaqalarga Alloh taboraka va taolo Hazrat Musoni jo'natdi. Ey Musa dedi. O'sha sehrgarlarni oldida asoyingni yerga ot. U ilonga aylanadi. Va qo'lingga olganingda qaytib asoga aylanadi. Qo'lingni qo'ltig'ingga tiqsang, qo'ling nurlik holatga zarar keltirmasdan qo'lingga nurlik holatga o'tib qoladi. Alloh taboraka va taoloni bu payg'ambarimizga bergan mo'jizasini ko'rgan sehrgarlar iymon keltirishdi. Musa qo'lidagi qutluq asoyi gahi ko'prik edi, gah ajdahoyi. Hazrat ishoni sofollar aytadilarki, Hazrat Musoni qo'llaridagi aso o'zi taxta, cho'p bir oddiy narsa. Lekin Alloh taborak va taoloning amri bilan Hazrat Musa alayhisolatu vasallam yerga tashashlari bilan u ilonga aylandi. Yerga tashlashlari bilan ko'prikka aylandi. Ana bir ahmoqlar odamlarni qo'rqitib, dovdiratib yahudiylarda Musa alayhisolatu vasallamni asolari bor ekan degan yaqinda shunaqa gapni chiqarishdi. Endi biz sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Mana Musa alayhisolatu vasallamni asolarini topib oldik. Kitoblarni qaralsa uni topmagan asosi bir cho'pdan boshqa narsa emas, bir yog'ochdan boshqa narsa emas. U asoni harakatga keltirgan Alloh taboraka va taoloni Hazrati Musoga bergan mo'jizasi edi. Endi u oddiy taxta, oddiy bir yog'och. Tabobat rivojlanib, bemorlarni turli yo'llar bilan muolaja qilish avj olgan zamonda İsa alayhissalatu vasallamga Alloh taboraka va taolo turli tuzalmaydigan kasallarni tuzatish, o'liklarni tiriltirish kabi mo'jizalarni berdi. O'sha davrda Rum imperiyasining hududida juda ko'p kasalliklar tarqatar ekan. Har xil yomon kasalliklar chiqar ekan. Hazrati İsa alayhissalatu vasallamni Alloh al-Masih dedi. Masih degani silovchi degani. Hazrati İsa alayhissalatu vasallam silaganlarda har qanaqa kasal tuzalar ekan. Bu borada Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda shundoq deydi. Oyatni ma'nosini o'qiymiz, Ali Imron surasini. Men sizlarga Robbingiz huzuridan payg'ambarlarimga dalolat qiluvchi mo'jiza bilan keldim. Ko'r va pesni tuzataman. Allohning izni bilan o'liklarni tiriltiraman hamda sizlarning yetgan va zaharda saqlayotgan narsalaringizni aytib beraman. Agar mu'min bo'lsangiz, albatta bu ishlarda sizlar uchun alomatlar bordir. Ushbu mo'jizalarni ko'rgan tabib va soha mutaxassislari lol qolib musulmon bo'lishgan. Xullas qaysi payg'ambarimizni davrlarda nima rivojlanib ketgan bo'lsa, ana o'sha rivojlangan narsani Alloh taboraka va taolo hammani ko'zini oldida o'zini bandasi o'zini payg'ambariga mo'jizasini ko'rsatib kelgan ekan. O'tgan payg'ambarlar o'zlariga berilgan mo'jizalarini o'z o'rnida ishlatganlar. Lekin ularning vafotlari bilan barcha mo'jizalar ham amaldan qolgan. Chunki ularni payg'ambarliklari ma'lum bir qavmga, ma'lum bir makon va zamonga bog'liq bo'lgan. Ammo suyuklik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam esa abadiy va ulkan mo'jiza. Qur'oni Karim nozil qilingan. Chunki u zotning payg'ambarliklari qiyomat bo'lguncha barcha xalqlar, makonlar va zamonlar uchun bardavomdir. Hamma payg'ambarlarimizning mo'jizalari zamonlarda qolib ketgan ekan. Bitta
Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalari qiyomatgacha sobitdir, bardavomdir. U nima mo'jiza? U Qur'on u. Dunyodagi eng katta mo'jiza Qur'on. Endi o'rni ketdi, keldi, endi aytamiz. Qaytadan aytamiz, ilgari ham aytgan edik bu gapni. Bolalar internetdan g'alati-g'alati narsalarni ko'rib, o'rganib, shom paytida bolxonaga chiqib, chertakka chiqib, oldiga oyna qo'yib, shamlar yoqib, harflarni terib, ruhlarni chaqirib, mana shunaqa ishlar bilan shug'ullanishni boshlab, hozir bir uchtasi jinni bo'lib qolgan, ikkitasi zo'rg'a tuzaldi, bittasi hali tuzalmadi. 4 yil bo'ldi bu voqeaga. Nimaga bolam qanaqa bo'lib qolding buni? Ha shunaqa amaqa anaqa qora amaqa bolxonaga chiqdik, chertakka chiqdik. Shunaqa oynani qo'ydim, shag'amni yoqdim, ando qildim, mando qildim. Kim aytsanga buni? Ha shuni internetdan ko'rdim. Yo'lini eshitib qo'ying. Bitta yo'li bor uni. Qur'on. Birodarlar, har xil jin tekkan, har xil shunaqa kasalga uchraganlarning yo'li bitta. Boshqa narsaga chalg'imang, har xil domlalarni ostonasida yurmang. Qur'onni ushlang, ishingiz bitadi. Odamlar bu holatni bir-biridan berkitadi. Vaholanki bu holat juda ko'payib ketgan. Bitta yozdi. Mana shu bitta yoz mavsumida meni bilganim 20 tadan oshiq odamga jin tegadi. Tog'toshlarga boradimi bular? Har xil hadigi xilvat joylarda yuradimi, uxlaydimi? O'sha joyda jin ajini chaladi bularni. Birodarlar, hazrat sahobiylar aytishadi. Bir kunda bir pora Qur'on o'qimagan mo'min musulmon o'ziga o'zi zulm qildi. Bir kunda bir pora, 10 varoq, 11 varoq Qur'on o'qib qo'ymagan odam o'ziga o'zi zulm qildi. Ey birodarlar, Qur'on juda katta mo'jiza. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib yuborilgan paytda shariat, fasohat, balog'at juda avjiga chiqqan edi. Mana shunday ilmlarga mohir bo'lgan fasohatli shoir va adiblar Qur'oni Karimdagi oyatlarni, lafz va jumlalarni tuzilishini ko'rib, bu insonning gapi emasligini e'tirof etib lol qolishgan. Har yili bahor paytida xonai Ka'bani oldida mushoiralar bo'lar ekan. To'rt tomondan arobiylar kelib, arablarni eng zo'r shoirlari kelib, eng zo'r she'rlarni o'qir ekan. Kimni she'ri zo'r topilsa, o'sha she'rni Ka'batullohga osib qo'yishar ekan. O'sha musobaqalarni birida mushriklarning raislaridan biri Valid ibn Mug'ira payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan Qur'on oyatlarini eshitganda shunday degan: Vallohi inna lahu lahalawatan wa inna alayhi latulatan wa inna a'lahu lamuthmirun wa inna asfalahu lamughdiqun wa ma yaqulu hadha bashar. Gaplarni qarang. Allohga qasamki, bu kalomni o'zgacha halovati bor. Bu kalomni o'zgacha ta'siri bor. Albatta uning usti samaralik, osti barakalik. Bu so'zlar basharni so'zlari emas. Buni kofir odam aytayapti. Buni odam yozgan emas buni. Buni odam yozishi mumkin emas. Alloh taboraka va taolo oyatida aytadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة يا إنسانيات
Biz payg'ambarimizga, bandamizga yubergan oyatlarga siz shubha qilsangiz, buni odam o'zi yozib olgan, Muhammad alayhissalom o'zi yozib olgan deb shubha qilsangiz, qani shunga o'xshagan bir sura keltiringchi? Butun dunyodagi do'stlaringiz ishonganlarini to'plab bitta oyat keltiringchi. Birinchi chaqiriqda bitta sura keltiringchi. Keyingi chaqiriqda bitta oyat keltiringchi. Birodarlar, bu chaqiriqqa 1,5 ming yil bo'ldi. Birorta kofir chiqib javob berolmadi. O'sha musobaqalarda Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zayd bin Sobit hazratlariga radhiyallohu anhu ga chiqib, shuni o'qib bering. Nahr surasini o'qib bering. Kavsar surasini o'qib bering degan ekanlar. U kishi hamma qarab turibdi, arabiylar, kofirlar, Quraysh hammasi qarab tursa, Zayd bin Sobit radhiyallohu anhu chiqib, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Inna a'taynakal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huval abtar deydilar. Butun kofirlar qarsay chalvardi. Muhammad alayhissalom zo'r shoir ekan dedi. Qarang, badbaxtlar shunday ham payg'ambar demadi. Payg'ambarimizga nozil bo'lgan kitobni eshitib turibdi, suralarni ko'rib turibdi. Alloh hidoyat qilmasa mana shunaqa bo'lar ekan. Payg'ambarimizni ko'rib turib ham, mo'jizalarini bilib turib ham iymon keltirmas ekan. Lekin bir qanchalari iymonga musharraf bo'lishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimdan oyatlarini o'qigan paytlarda ba'zi mushriklar Qur'oni Karimni Alloh taborak va taoloning huzuridan kelganini inkor qilib, biz ham bunday narsani keltira olamiz deganida Alloh taborak va taolo hech kim Qur'oni Karimdek narsani keltira olmasligini bildirib shundoq degan. Oyatni mazmunini o'qiyman. Ayting, ey Allohning rasuli, ayting, qasamki agar insu jin ushbu Qur'onni o'xshashini keltirish uchun birlashib bir-birlariga yordamchi bo'lsalarda, uni misli, unga o'xshagan biror narsani keltira olmaslar. Alloh taborak va taolo buni qasam ichib aytyapti. Insu jin deyapmiz-ku, ins degani insoniyat, jin jinlar. Undan tashqari yana aqlli mavjudotlar bor. Hin degani bor. Bin degani bor. Abu al-Fido Ismoil ibn Kasir o'zlarini Al-Bidaya va Nihaya degan kitoblarda rosa bular haqida yozadilar. Mana shu hazrati otamiz Odam alayhissalotu vasallam Havo onamiz yaralishlardan ilgari yer yuzida g'alati-g'alati maxluqlar yashagan ekan. Endi Alloh iroda etganlari shu kungacha ham yashab kelar ekan. Ya butun dunyodagi jin ajina hammasini to'pla, bir joyga to'pla. Insoniyat bir-biriga ko'mak bersin, jinlar aralashsin. Shu oyatlarga o'xshagan bitta narsa keltira olmaydi. Ana mo'jiza. Birodarlar, juda zo'r mavzu berilgan edi, juda ham bir katta mavzu berilgan edi, juda ham bir go'zal mavzular berilgan edi, aksiga olib vaqtimiz chegaralangan. Inshaalloh bu mavzularga yana qaytamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shundoq mo'jizalarni ko'rsatdilarki, uni qiyomatgacha odam bolasi aytib tugatolmaydi. O'ylab ko'ring, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlari, payg'ambarlik davrlari 22 yil 8 oy davom etgan. Endi umum qilib 23 yil deyiladi. 22 yil 23 yilda bo'lgan ishni bir pasda aytib qo'yish mumkin-ku? Yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlari, u kishining yashash holatlari, u kishining mo'jizalarini bir inson aytaman desa 200 yil vaqt kerak ekan.
Hammasini aytamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima qilgan bo'lsalar, nima degan bo'lsalar, nima ish ko'rsatgan bo'lsalar, hammasini aytamizda 200 yil kerak ekan. Qanaqa bu? Shuning uchun muhtaram azizlar, Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Allohim salovat va salomlarimizni yetkargin. Ul zoti va barakotni shafoatlardan barchamizga nasib etgin. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchimiz. Nasib bo'lsa kelayotgan jumalarda Mavludi Sharifdan o'qib beramiz. Mana bu yerda Umarxon qorimu, Said Ahmadxon qorimu, Nizomiddin qorimu hammalari birlashtirib o'zim boshchiligimda inshaalloh o'sha Mavludi Sharifdan 3-4 band o'qib beramiz. Alloh taborak va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tug'ilgan oylarga ko'p yil ko'p zamon barchamizni salomatlikda yetkazsin. Alloh taborak va taolo payg'ambarimizning yo'llariga ixlos qilib muhabbat qilishni barchamizga nasib etsin. Odam o'ylayaptiki, meni aqlim zo'rda, payg'ambarimizga iymon keltirganman, payg'ambarimiz yo'llaridan yuraman. Yo'q. Alloh taborak va taolo qalbimizga solgani uchun shundoq. Alloh taborak va taolo muhabbatini ochgani uchun shundoq. Ey Allohim, payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatni ixlosdan bizni mahrum etmagin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Allohim yo'llardan va shafoatlardan barchamizga nasib etgin. Bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Yana mavzuga qo'shimcha zamonaviy ilm fanni yoshlar hayotidagi ahamiyati haqida ham mavzu yuborilgan. Bundan ham ikki og'iz o'qiymiz. Muhtaram jamoat, ma'lumki islom dini insonlarni ilm olishga keng targ'ib qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nozil qilingan dastlabki oyatlar o'qishga buyurishi o'zi ham islom ilmi ma'rifat din ekanligini yorqin dalilidir. Haqiqatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan ilk oyatlar o'qi degan farmon bilan boshlangan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan ko'plab hadis shariflarda ham ilmga targ'ib qilingan va ilm egalari maqtalgan. Jumladan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ilm o'rganishga targ'ib qilib shundoq deydilar: Talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin. Har bir musulmon kishiga ilm talab qilishi farzdir. Birodarlar, har mo'min, har musulmon ilm olishi farzdir. Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan boshqa hadisdan sharifda, boshqa hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bundoq deydilar: Man jaa ajaluhu wa huwa yatlubu al-ilma laqiya Alloh ta'ala wa lam yakun baynahu wa bayna an-nabiyyin illa darajatun nubuwwati. Bay. Kim ilm talab qilayotgan vaqtida ajali yetib qolsa, Alloh taborak va taoloning huzurida u bilan payg'ambarlar o'rtasini faqat payg'ambarlik darajasigina ajratib turadi. Ilm kitoblarda aytganki, ro'zador holatda o'tgan odam, sajda qilib turgan holatda o'tgan mu'minlar qandoq o'tgan bo'lsalar shundoq tiriladi degan. Ilmni tepasida o'tib qolgan odam payg'ambarlarning holatida tirilar ekan. Ilm bu narsalardan xulosa qilamizki, birodarlar, farzandlarimizni zamonaviy ilmlarga o'rgatishimiz, zamonaviy texnologiyalarni, ilmi, bilim sirlarini o'rgatishimiz barchamizga vojibdir. Agar o'sha ilmlar hatto Sin o'lkasida bo'lsin, Chinmoqchinda bo'lsin, Xitoyda bo'lsin, Hindistonda bo'lsin, Yevropada bo'lsin, mana shuni farzandlarimizga, arjumandlarimizga loyiq ko'raylik ekan. Ularni ilm olishlari uchun sharoitlar yaratib beraylik ekan. Bu ayni savob ekan va ayni musulmonchilikda bu ishlar ulug'langan ekan. O'zi umuman ilm shunaqa bir katta mo'jiza ekanki, u insonga kirsa insonni o'zgartiradi, yaxshi tomonga o'zgartiradi. Bir, ikkinchisi, ilm insonga qo'nsa uni sharaflik qiladi.
Birodarlar, o'tgan olimlar haligi ko'zlari, yuzlari chiroyli bir anaqa odamlar bo'lmagan. Ular ham o'ziga yarasha nuqsonlari bo'lgan, lekin ularni aziz qilgan narsa ilmlari bo'lgan. Inshaalloh bu mavzularni ham o'rni kelganda yoritib boramiz. Mana unaqangi ulg'aygan kunlar. Hazrati janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud oylari, juma kunlari. Hammamiz tahoratlar, g'usullar olib ibodat qilamiz, duo qilamiz, iltijo qilamiz deb keldik. Qo'llarimizni bir duolarga ko'taraylik, amin. Allohim barchamizdan duolarimizni ijobat etgin. Allohim mushkullarimizni oson etgin. Hojatlarimizni ravo etgin. Allohim qarzdorlarimizga qarzlariga najot bergin. Dardmandlarimizni Allohim dardlariga shifoi komil bergin. Qancha mu'minlar, mu'minalar shifoxonalarda shifo istab yotibdilar. Qanchalar operatsiya stolida, Allohim shifoxonada, operatsiya xonalarida yotgan mu'minlarni, mu'minotlarni dardlariga davo bergin. Ranjlariga shifo bergin. Koma holatga tushib qolgan birodarlarimizni, Mavlonjon birodarimiz, yana bir singlimiz, yana bir chaqaloqimiz koma holatda, Allohim ilog'o otasini, onasini, farzandlarini baxtiga sog'-salomat bo'lib, Allohim shifoi komil bergin. Qancha mu'min musulmonlarimiz farzand talabida ekanlar, Allohim solih soliha farzandlar ato etgin. Bir qancha mu'minlar, mu'minotlarni baxti ochilmay turgan ekan, Allohim ularga go'zal juftlar nasib etgin, iymonli odamlarni nasib etgin. Allohim baytinga moddiy, ma'naviy hissa qo'shayotgan mu'minlardan, mu'minotlardan nazrlarni qabul etgin. Allohim bu berayotgan narsalarni o'tib ketgan ota-onalari uchun boshlariga soyabon etgin. Oxiratlari uchun zahira qilgin. Allohim bu uylariga yong'in tushgan birodarlarimizga ham o'zing sabr bergin, sabrlarga ajr bergin. To'kilganlarning, ketganlarning o'rnini go'zallik bilan Allohim o'zing to'ldirib qo'ygin. Ey birodarlar, Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud topgan oylari, janob Rasulullohni hurmatlardan Allohim yurtimizni panohingda asragin. Allohim janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hurmatlardan yurtimizga bergan tinchlikni, barakani, osoyishtalikni bardavom etgin. Hazrat janobni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hurmatlardan Allohim Livanda urush boshlab yubordi badbahtlar. Ilohi mo'min musulmonni yurtiga ham tinchligini bergin, xotirjamligini bergin. Allohim mana shuncha jamoat kelib o'tiribmiz. Ichimizda barchamizni dardini bu hammani oldiga chiqib aytalmasmiz. Allohim o'zing bilguvchisan, barchamizdan duolarimizni ijobat etgin. Allohim bizga dunyoni yaxshiliklarini bergin, oxiratni yaxshiliklarini bergin, qiyomatning azobidan saqlagin. Bir kun qozi bo'lsang, farishtalar savol javobga tortsa, ey Allohim Hazrati janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni uchratib, ey Allohni rasuli, men ham sizga ummatman, men ham sizni yo'llaringizdan yurardim, sizga salomlar yo'llardim deb ul zoti bo barakotni shafoatlardan barchamizga nasib etgin. Yana jumalarga, yana yaxshi kunlarga yetkazgin. Va sallallohu ala sayyidina va maulana Muhammadin bi fadlika va karamik bi rahmatik.